o'zi Muhammadda o'zi. Men yoshligimda Muhammad Ali shu bo'ldi, Muhammad Ali bo'lib ketdi. Muhammad Ali, Muhammad Ali, Muhammad Ali chaqirishadi. Bo'ldi. Shun bilan shu o'tib ketdi vaqti. Men o'zim aytganman shu narsani-da, men Muhammad Ali chaqiringlar deb aytardim-da, men hali men yosh kichkina bola edim, men aytib endi chiqayotgan paytimda-da, keyin shu niyat qilardim. Men bolaligim o'zi juda qiziq o'tgan. Men o'zi yoshligimda tugilarim aytadi, o'zim ham shunaqa bo'lganman. Men shirishchur qanaqadir, mana sho'x bola bo'lmaganman-da. Men juda spokoyniy bola bo'lganman. Men o'g'lim hozi ko'rsangiz, men o'g'lim jim o'tiradi. Men bilan bo'lsa hazillashadi. Onasi, boshqa odam, bular yoki kim bo'lgan taqdirda ham jim o'tiradi.